Va nihoyat uzoq kutilgan yangilik Xorazmdagi eng katta bog'cha jahon standartlarına javob beradigan Quvonch Kids bog'chasi Urganch telesentrida ochildi. Bog'chani ta'rifini ujur rayonlardan gelib boshladilar. Urganch shaharlilar, g'aybu ayniqsa telesentrni ishlab o'tiribsizlar. Bir bog'chani o'zida 11 yil to'garak ishlab turibdi. Hammasini o'qiydi bolalaringiz. Karate, gimnastika, sportni hamma turlari, suzish, hatto shaxmat, shoshkagacha, bundan tashqari ingliz tili, rus tili, detskiy massaj, logoped hammasi bir joyda. Maktabgacha tayyorlovgacha bir joyda bo'lgan bog'chamizda obunachilar 1 yoshdan 7 yoshgacha qabul davom etib turibdi. Bog'chamiz 380 o'rindan mo'ljallangan. Agar bir oiladan 2 farzand keladigan bo'lsa, sizlar uchun alohida chegirmalarimiz bor. Bog'chani ko'rib havosim keldi, chunki har bir xonamizni alohida hojatxonasi, ko'rib turganingizdek alohida oshxonasi, yotoqxonalargacha hamma narsasi bir joyda bo'ladi ekan. Ya'ni общий hammaga bir hojatxona bo'lmaydi. Bolalarimiz keladi. O'zini yotoqi, o'zini shkafi, hamma narsasi o'ziniki bo'ladi. Haqiqatda zo'r. Bu obunachilar bog'chamizning oshxonasi bo'ladi. Qaranglar, nechik havo satsa arziydigan bog'chamiz. Qaranglar, oyoq tiylarimiz 100% to'pli pol, bolangiz bemalol yurayveradi kirib chiqib. Yana bir narsa, 5 mayl ovqat tashkil etilgan bu yerda. Bolangiz umuman och olib qolmaydi. Har bir tarbiyachi farzandingizni fitaniyasina alohida e'tibor beradi. O'zlari ovqatlanish ratsionini nazorat qiladi. Qadrli obunachilar, farzandingizni podkursa beraman, maktabgacha tayyorlov kursuna beraman deb ham o'tirmaysizlar. Bir yerni o'zinda bolangiz maktabgacha tayyorlanadi. Keyin guruhlarimiz o'zbek tili bo'lmaydi, faqat ingliz tili va rus tili bo'ladi. Ya'ni bolalaringizni xohlang ingliz tili gruppasida o'qiting, xohlang rus tili gruppasida o'qiting. 1 yoshdan boshlab qabul etamiz. Hozir toza tashkil etilganligi munosabati bilan faqatgina obunachilar mart oyi uchun skidkalar yetib turibdi, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu bog'chamizni bog' qismi ko'rib turibsiz, o'yingohlarimiz dim katta, basseynlar ham bor. Endi eldimiz yozmi, bolajonlar uchun shunday o'ynash uchun ochiq havoda basseyni bor. Shunday sharoitlari bor, bog'cha qarab boshlaydi ota-onalar. Sizlar uchun zo'r imkoniyat. Bog'chamizning afzallik yeri yo'l ustida, qaranglar. Telesentrni yo'l usti. Yonboshda istagan kelaba mashina qo'yib, durib farzandingizni olib yuraman desangiz ham umuman qiynalmaysiz. Manzilimizni yana bir tushuntirib o'taman. Urganch shahrimizda telesentrdan kelaverishingizda G'aybuga kirib, Yangariq yo'lning ustida joylashgan. Yangariqda emas, lekin obunachilar telesentra yaqin yerda joylashgan ferma ko'cha yonida. Telefon raqam profillarini qoldiramiz. Bu yangilikni yaxshi bog'cha qarab yurgan ota-onalarga yuborib qo'yamiz. Va nihoyat uzoq kutilgan yangilik Xorazmdagi eng katta bog'cha jahon standartlarına javob beradigan Quvonch Kids bog'chasi Urganch telesentrida ochildi. Bog'chani ta'rifini ujur rayonlardan gelib boshladilar. Urganch shaharlilar, g'aybu ayniqsa telesentrni ishlab o'tiribsizlar. Bir bog'chani o'zida 11 yil to'garak ishlab turibdi. Hammasini o'qiydi bolalaringiz. Karate, gimnastika, sportni hamma turlari, suzish, hatto shaxmat, shoshkagacha, bundan tashqari ingliz tili, rus tili, detskiy massaj, logoped hammasi bir joyda. Maktabgacha tayyorlovgacha bir joyda bo'lgan bog'chamizda obunachilar 1 yoshdan 7 yoshgacha qabul davom etib turibdi. Bog'chamiz 380 o'rindan mo'ljallangan. Agar bir oiladan 2 farzand keladigan bo'lsa, sizlar uchun alohida chegirmalarimiz bor. Bog'chani ko'rib havosim keldi, chunki har bir xonamizni alohida hojatxonasi, ko'rib turganingizdek alohida oshxonasi, yotoqxonalargacha hamma narsasi bir joyda bo'ladi ekan. Ya'ni общий hammaga bir hojatxona bo'lmaydi. Bolalarimiz keladi. O'zini yotoqi, o'zini shkafi, hamma narsasi o'ziniki bo'ladi. Haqiqatda zo'r. Bu obunachilar bog'chamizning oshxonasi bo'ladi. Qaranglar, nechik havo satsa arziydigan bog'chamiz. Qaranglar, oyoq tiylarimiz 100% to'pli pol, bolangiz bemalol yurayveradi kirib chiqib. Yana bir narsa, 5 mayl ovqat tashkil etilgan bu yerda. Bolangiz umuman och olib qolmaydi. Har bir tarbiyachi farzandingizni fitaniyasina alohida e'tibor beradi. O'zlari ovqatlanish ratsionini nazorat qiladi. Qadrli obunachilar, farzandingizni podkursa beraman, maktabgacha tayyorlov kursuna beraman deb ham o'tirmaysizlar. Bir yerni o'zinda bolangiz maktabgacha tayyorlanadi. Keyin guruhlarimiz o'zbek tili bo'lmaydi, faqat ingliz tili va rus tili bo'ladi. Ya'ni bolalaringizni xohlang ingliz tili gruppasida o'qiting, xohlang rus tili gruppasida o'qiting. 1 yoshdan boshlab qabul etamiz. Hozir toza tashkil etilganligi munosabati bilan faqatgina obunachilar mart oyi uchun skidkalar yetib turibdi, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi.
Bu bağçamızın bağ kısmı görüp durupsiz, oyungohlarımız dım katta, basseynlar ham bor. Endi eldimiz yazmı? Balajonlar uchun shunday o'ynash uchun ochiq havoda basseyni bor. Shunday sharoitlari bor, bog'cha qarab boshlaydi ota-onalar. Sizlar uchun zo'r imkoniyat. Bog'chamizning afzallik yeri yo'l ustida, qaranglar. Telecentrni yo'l usti. Yonboshda istagan keladi, mashin qo'yib, durib farzandingizni olib giraman desangiz ham umuman qiynalmaysiz. Manzaramizni yana bir tushuntirib o'taman. Urganch shahrimizda telecentrdan kelaverishingizda G'aybuga kirib, Yangiariq yo'lning ustida joylashgan. Yangiariqda emas, lekin obunachilar telecentra yaqin yerda joylashgan ferma ko'cha yonida. Telefon raqam profillarni qoldiramiz. Bu yangilikni yaxshi bog'cha qarab yurgan ota-onalarga yuborib qo'yamiz.